Так, bunda o ana, oh, mazza-ku bu videochalar. Vau. Yomon kulgili ekan deyatgandim, lekin огород qilishim kerak edi. Va o'zimnikanku, tezroq chiq. Mer urishadi. Tezroq chiq. Hammaga assalomu alaykum, sizlar Amerika ko'ryapsizlar. Kulgili video ko'rib, огород qilish esimdan chiqib ketdi. Unda qilishni tezroq qilish kerak. Yaxshi. Qanday lekin? Zo'r, jahon zo'rmiz. To'xta, men огород qilganman. Огород qilasizmi, Reko nima? Ha, mer urishadi. Bo'lgan ma'lum, erta turib qabul. Hammaga assalomu alaykum, bola, sizlar bilan man Jahongir Iska. Bola, man Reko qilib yotibdi огород. Ha, Reko, mazza, ishla. Ishlagan odam bo'lar. Yaxshi, tashqariga. Anavi kim? Sen. Sanga aytyapman. Da, sen. Kimsan? Kim edi bu? O'zlaring kimsizlar? Ha, sen kimligingni ayt, bu yerda nima qilyapsan? Ha, men boyman. Voy! Tegma tentak, yo'qsa man sizlarga. Ha, endi tushundim. Qaydan pul topganini, to'g'rimi? Da. To'g'ri. To'xta. O'zi nimaga kelding sen? Man challenge bermoqchiman. Bu yerda Jahongir bilan Reko degan bola yashar ekanda, o'shalar qayerdan ayta olmaysizlarmi? Ha, Jahongir menman, Reko sana tentak. Yo'g'i, ha. Короче, mana bu uyga kirasizlar, ana shu uyda challenge bir kun yashab bera olsanglar, mana shu pullardan ikkalasi ham sizlarga. Qishloqlaringga, ya'ni qishloqlaring rivojlanishi uchun ana shu pullar beramiz. Maktab quriladi, shunaqa narsa. Hozir bir minut. Reko. Ha. Qara, to'xta. Bizlar qishloqda maktab yo'q. Больница yo'q. Ana hammasi shaharga borib kelish kerak. Shundaymi? Da. Shunaqa. Давайте. To'xtanglar, narsa mana sandiq solib chiqay. Sandiqqa solib chiq. Камина с утра, фотография твоя. Ey, mavzuni. Короче, Riko, qatnashamizmi challenge? Da. Bola, o'zlari ko'rdinglar. Ana boy kelgan, bizga challenge bermoqchi. Challenge. Biz uni tayyormiz. Like bosinglar, kommentga yozinglar. Challenge yutalamizmi yoki yutolmaymizmi, to'g'rimi? A, yutsak obuna. Yutsak obuna. Ketdik. Bola, iltimos, Jahongir kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Boy, isming nima edi? Boymi? Boy. Mani ismim Gidro. Gidro, ha. Gidro, короче, biza challenge'ga rozi bo'lamiz. Nima qilish kerak? Orqalaringda kichkina uy bor. O'sha yerda 24 soat yashab berasizlar. Tushunarlimi? Men sizlarni kamerada kuzataman. Tepada kamera turibdi. Da, mana bu menga o'tdi. Bo'ldi, eshiklar yopiladi. Tepalaringga qarasanglar kamera turibdi. What, kamera bor ekan, Reko? Reko, kamera bor ekan. Yaqinda o'tirgan ko'rdingizmi? Biza siz endi qayerga ketyapsiz? Shu kamerada kuzatib o'tiraman sizlarni. Ha, mayli. Sandiq ochilmagan. Yopib qo'y eshikni, bo'ldi. Agar eshik bitta ham ochilib qolsa, challenge yutqazasizlar. Ya'ni eshikdan chiqib ketsanglar. Tushunarlimi? Da, bo'ldi. Boy, Так, nima qilamiz, Reko? Ishlayapsanmi? Zo'r ishlayapman. Ha, chiq. Ne hazillashdim. Mana burilib ketyapti. Kamerani to'g'rilab qo'y. To'g'rilab qo'y kamerani. Kamerani to'g'rilab qo'y, tentak. Burib kamerani. Menmi? Ha, qara kamerangga. Kamera burilgan turibdi. Yana mana boy kelmasin. Tak. Oy, sen kamerang ko'rib bo'lmayapti. Bu yerdan qoch. To'g'rilab qo'y kamerani. Chiqib turaver. Yo'q, chiqma. Bo'ldi. Ko'ryapsan, birdaniga boy keladi-yu. Bo'ldi, nima qilamiz, Apchi, dam olaylik, dam olaylik. Ha, mana boy, ko'ryapsanmi? Ha, men ko'ryapsanmi, biz uxlayapmiz. Uxla, Reko. Reko. O, zo'r narsa ekan. Ha, bo'ldi, uxla, hozir keladi boy. Kichkina. Charchab bor. Uxlamayman. Uxlayam kelmayapti. Reko, qara. Divan tegdi, divan tegdi. Ye. Buzing. Buzamiz. Zemo. Da, menda ham bor ekan. Tush. Bu, qalaysan, Reko? Zo'rmi? Kallam, bu nima ekan? Labirint ekan. Labirint. Sandiqmi? Sandiq. Kompyuter topdim. Uzr. Ha, bir stak izmurod. Kompyuter topdim. Menga olib Mazza. berib yuboring, menga olib berib yuboring. Ha, chiqqandan keyin beramiz bizda. Kompyuter mazza. E, telefon bo'lyapti. E, boy mening nomerim qayerdan topdi? Boy degan. Alo? E, xullas, kompyuter topdinglarmi? E, kompyuter topdinglarmi deb so'rayapti Riko. E, ha, topdik, boy. O'sha kompyuter kim topgan bo'lsa, o'sha ishlatadi. Va nima qilamiz? Mana yerda nima bor? E, boshqa hech narsa yo'qmi bu yerda? E, Riko! Yo, what? Omading kelmadi. Vay, omadi keldi. Chiqib. Nima belgilangan? Ye, yutdim uchun bu. Ketdik, ketdik. Nimaga? Ha, ko'rmasan nima qilib qo'yganini. Nima qilib qo'ydi? Aka qilib qo'yibdi. Jaq bo'ldi. Faqat hamma yoqda ana shunaqa narsa bor-ku. Shu YouTube'da to'g'ri ketgan. Bo'l, ketdik. Ikkovimiz ishlatamiz. Endi qanday chiqaman, ey? Men bildim. Ye. Men chiqdim. Ah, ichim og'riyapti. Chiqoq. Ichim og'riyapti. Hojatxonaga o'tirmasam bo'lmas. Hojatxonaga o'tiraman. Oh, mazza, menda kompyuter bor, senda yo'q. Stop, endi qanday qilib divanni qo'ysam ekan? Hojatxonaga kirib olay. Voh, bolasini ham qaramay turinglar. Voh, bo'ldi. Yangi xonami? Yo'q, o'sha. Ishda chiqaman. Kravatdami? IQni ishlatish kerak, bola, IQni. Eriko, ko'p vaqtimizni uxlab o'tkazamizmi? Mm-mm. Divanim qo'yolmayapman. Men ham divanni qo'yolmayapman. IQimdan foydalanyapman. Menda katta IQ bor. Xona almashing. Siz ham menga qilib bering. Yo'q, chiqish mumkin emas. Qasar ku. Ha, pastamisan. Men to'g'rilab qo'ydim, endi almasholmaymiz. Ta, yerda uxlaymiz. Voy, bari endi ketdi-ku. Ha? Da. Ey, nima qilyapsan? Tentak! Tentak! Ha, Kamerada ko'radi u. Yo'q mana yerda. Kamera bormi? Ha. Ha, bari pastga tushib ketdinglar-ku. Bo'ldi manimcha. Xo'p, mana ularni ham tekshiraychi. Voy, tursin kelyapti. Divan qo'yaman. Ey, ana, boy o'tiribdi. Ya, qalis boy. Ko'chada yomg'ir yog'ganga o'xshaydi shekilli. Ey, bolalar. Короче, mana shu yerda o'tiraman, tushundinglarmi? Boy aka, qanday sizni uyingiz yo'qmi? Ya, просто sizlarni kuzataman. Mana, pastga tushsak bo'larmi? Bu yerlarda divan qo'yib bo'lmayapti. Bemalol, bemalol. Lekin pastga tush. Pastga. Kel, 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 kel. Kel, Rikodan yangi video chiqibdi. Qanaqa? Bilmadim. Men Mister ko'rayki. Mister yopiq kanali kecha o'zi e'lon qildi, bildingmi? Cho'g'a ko'rayki. Cho'g'a. Jahongirni ko'raman. Cho'g'a ham bo'lmaydida, cho'g'a ham bir monster chiqaradi. Jahongir. Kel, ko'r. Qani, qanaqa video? O, yaxshi. Men o'g'ri ekan. Qanaqa video ekan, ey? Tabi bosib ko'raman. Bosing. Bor, ko'ryapsiz? Son o'tiring yaxshi. Ey, qara, men o'g'irlayapti uyda. Ko'ryapsan? Ha, ko'ryapman. Ey, men o'g'ri ekan rostman. Uy. Nimadir ko'rindimi? Da. Ey, qara, men yerda ushlab oldi. Mer sirli joyini topdim. Ko'rasan? Ha? O, juda zo'r youtuber. Ah, ko'zim. Qani, ne? Ha. Yaxshi. Uxlayapsanmi, Riko? Yo'q, Uxlay qol. Uxlagim kelmayapti. O'zi uxlagim kelmayapti deb 1-2 soat ham kompyuter ko'rib ketdikchi, boyni oldiga chiqaylikchi. Boy, ertalab bo'ldimi? Hozir to'xtab turinglarchi. Ye, 24 soat o'tiribsizlar. Chiqishlaring mumkin. Ne? Riko, chiq. Riko, yutdik biz challenge'da. Yutdikmi? Ha, endi mana bu pullar maktab qurilish va bansa qurilishga yetadi, rozimisizlar? Ha? O'zimizga qolmaydimi? Yo, o'zlaringga emas, afsuski. Hey! Ertaga nima qilasizlar baribir bu pullar? Ha, qoching. Mana pulingizni oling. Ha, mana ular o'yna. Ne? Yo, izmir kerak-ku. Ey, uzr. Ne? Короче, biza ketdik Eriko bilan, xafa bo'ldik sizdan. Izmir tashlamaysizlarmi? Yo. Ketdik Eriko. Pullarni olaveringlar. Bo'pti, короче, men ketdim. Men kompyuterimga o'tira qolay. Yaxshi, kompyuterga o'tirib o'ynaymiz. Bu mening kompyuterim. Yaxshi. Yo, nima qilamiz? Ey, to'xta, Rikoni oldiga boray. Ketdim. Riko! У камня с утра. Ey, Riko. Atagra. Ketdi mana. Ketib bo'ldi-ku. Давай, pullar olamiz. Kirkopchiq. Shuni buzirsam bo'ladimi? Bunday buzilsa chiqmaydi. Shopga. O, menga. Men ketdim menga. Berika, men baribir maktab qurilishiga beraman. Men bermayman. Ko'taga. Ey, buncha pulni nima qilasan sen? Qo'yma. Baribir ertaga mer keladi oldimizga. Pullarni beringlar deb. Mer turdimi 24 soat? Tintay, bu mer bilan kelishilgan holda ekan aytdi-ku. Merda o'zi bizga pul berganmikan? Boyga pul o'zi berganmikan? Tintay, mer bilan kelishilgan ekan deyapman. To'xta, garang tushuntiryapman men senga. To'pay. Maktab qurilishi bizaga aytgan, biz yashayapmiz bu yerda, Tintay. Soliq to'lamayapmiz-ku bizlar. Kerak, soliq to'lamayapmiz-ku bizlar. Maktab qurilishyapti, pulim yo'q hech kimda. Ha, bo'ldi. Bolalar, videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar va kommentariyaga yozinglar, bu pullarni o'zimizda olaylikmi yoki yo'qmi? To'g'rimi, Riko? Da, to'g'ri. Kommentariyaga yozinglar. Bu to'g'rimi, maktab qurilishi uchun beraylikmi yoki yo'qmi? Hammasini kommentariyaga yozinglar. Sizlar bilan men Jahongir va Riko. Obuna bo'linglar.